mamlakatimiz prezidentining dorivor <laughs> o'simliklarni madaniy hoda yetishtirish va qayta ishlash hamda davolashda ulardan keng foydalanishni tashkil etish chora tadbirlari to'g'risidagi qaror ijrosini ta'minlash borasida namangan viloyatida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi o'rmon xo'jaligi boshqarmasi bilan hamkorligida xususan joriy yilda 441 gektar yerda dorivor o'simliklar plantatsiyalari tashkil etish rejalashtirilgan mavzu tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan pop ixtisoslashtirilgan davlat o'rmon xo'jaligi tasarrufida 143 ming gektar yer mavjud shundan 15 besh gektari tabiiy o'rmonlar 109 yuz gektari tabiiy yaylovlardan iborat dorivar o'simliklar asosan tog'larda o'sadi keyingi yillarda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari viloyat kengashi bilan hamkorlikda ularni madaniylashtirish borasida izlanishlar olib borilmoqda natijada viloyatning pop kosonsoy to'raqo'rg'on va chust tumanlarida dorivor o'simliklar plantatsiyalari barpo etilmoqda tog' bag'rida ijara shartnomasi asosida tomorqachiga ajratilgan 1.8 gektar maydonda namatak lavanda va sano yetishtirish yo'lga qo'yildi tomorqachilarga ijaraga yer berib bular asosan bizga namataklarni yetishtirib beradi biz qabul qilib olib uni hali dori tayyorlaydigan firmalarga topshiramiz biz asosan shu dori ishlab chiqaradigan korxonalar bilan shartnoma tuzganmiz o'shalarga yarim tayyor mahsulot sifatida tayyorlab beramiz ular shulardan dori tayyorlab hozir o'zbekistonimizni arzon dori bilan ta'minlanyapti jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga ko'ra dunyo xalqlarining sakson foizining sog'lig'i an'anaviy dorivor vositalardan foydalanishga bog'liq yurtimizda ham go'ji lavanda amaranta namatak kavrak kiyguti tog'rayhon kabi yuzdan ortiq dorivor o'simliklar turi mavjud ularni yetishtirishni ko'paytirish aholi xonadonlarida dorivor o'simliklar parvarishini yo'lga qo'yish orqali ularning daromadini oshirish maqsadida amaliy ishlar boshlandi viloyatning barcha tumanlaridan tashrif buyurgan o'rmon xo'jaliklari rahbarlari kengash agronomlari bu borada pop tumani tajribasini o'rgandilar fermerlar kengashi o'rmon xo'jaligi boshqarmalari bilan birgalikda bugungi kunda o'sha dorivor o'simliklar ko'chatlarini yetishtirish bo'yicha ish olib borilyapti ushbu ko'chatlarni aholiga joylarda yetkazib beriladi va aholiga bu qo'shimcha daromad manbai bo'lib hisoblanadi ayni paytda viloyatda ikki yuz gektar yerda lavanda yaqin to'rt yuz gektar maydonda namatak yigirma gektarda achchiq bodom uch gektarda amaranta uch gektarda go'ji dorivor o'simliklari yetishtirilmoqda yangi loyihalarning amalga oshirilishi kelgusi yilda bu ko'rsatkichni keskin oshiradi bu viloyatda yangi ish o'rinlari yaratish barobarida eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi yangi